Mo'min biladi. Mo'min aniq biladi. Nimani biladi? Hamma Allohning qo'lida. Kim aytgani bo'ladi deydi? Osmonda sasha olmaysizmi deydi. Qo'lingizda bo'lsa. Agar birodar sen Alloh bilan birga bo'lsang, kimni kuchi yetadi senga? Agar Alloh senga qarshi bo'lsa-chi, kimi foydasi tegadi senga? Mo'min Allohga tavakkul qiladi, Allohga suyanadi. Shuning uchun u kuchli. Shuning uchun o'zini xor qilib qo'ymaydi u. Shuning uchun aziz u. Hud alayhissalom nima dedi qavmiga? Fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Ana endi hammalar yig'ilib kelib, kechga surmasdan menga qarshi bilgan hiylalarni qilinglar. Inni tavakkaltu alallohi robbi va robbikum. Men faqat mening ham, sizlarning ham parvardigoringiz bo'lgan Allohga suyandim.